Başladık. Nurafshon o'quv markazi. Bu o'quv markaz siz bilmagan katta imkoniyatlarga ega o'quv markazlardan biridirlari. Albatta, bu o'quv markaz Qashqadaryo viloyati Kosona tumani Yetak mahallasida joylashgan Nurafshon o'quv markazidir. Umuman olganda tibbiyot sohasidagi talaba yoshlar mana shu o'quv markazidan abituriyentlikdan talabaga tavsiya etiladi albatta eng yuqori ballar bilan yana. Nurafshon o'quv markazini talaba yoshlari mana eng yuqori ballar. Tak, 176 ball mana. 172 ball. 170 ballga bo'lishi mumkin emas. 168. 168 ball yana. 168. 167 ball. Mana bu yerda sertifikatlar turibdi. Hali bular talaba emas, lekin yosh bo'lishiga qaramasdan maktab o'quvchilari mana 0 ingliz tili chet tilini bilish bo'yicha 0 sertifikatlar olingan. Domla bo'ldimi? Hozir ayollar chiqadi. Ayollar chiqadi. Ha. Arza qona Bavla bo'ldi. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Robbi anzilni munzala muboraka va أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوة قرآن الليل وطرف النهار وجعله لنا ولا علينا حجة يا رب العالمين o'qilgan oyatlar, bugungi qilingan ihsonlar, tadbirlardan hosil bo'lgan savob-samoratlardan jami o'tgan payg'ambarlar, ikki olam sarvari payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ruhoniyatlariga, alal xusus ihson sohiblariga sababchi bo'lib turgan, shu domlamizni o'tib ketgan ota avlod, ona avlod o'tgan xish aqrobolar ruhoniyatlariga, yangamiz tomonlardan o'tgan barcha azizlarni o'zing shohsiy jannat qolganlarni o'zing salomat qilgin. Parvardigor olamini ustozimiz domlamizda ham qizlari oliy dargohlarga o'qishlariga kiribdilar. Alloh yuzlarini yorug' aylagin. Ilmlarini, taqvolarini, Allohim zehnlarini o'zing ziyoda aylagin. Dinimiz, millatu mamlakatimizning faxri bo'ladigan, xizmat qiladiganlardan bo'lishingni o'zing muvaffaq aylagin. Allohim ana hoji buvamiz bilan hoji momamiz ham davramizda turibdilar. Allohim hoji buvamiz bilan hoji momamizda shu qishlog'imiz haqqiga, shu farzandlar haqqiga, o'g'il qizlar haqqiga, qishlog'imiz haqqiga doimo duoda bo'lishligini ya robbil alamin o'zing nasib ro'za aylagin. Mana shu ne'mat tomonlarimizda ham qiladigan ishlariga, kasbkorlarga o'zing rivoji komil berib, Allohim o'zidan ko'p shogirdlarni chiqarib, shu chiqargan shogirdlari ham xalqiga, diniga, millatu mamlakatiga xizmat qilishligini Alloh o'zing muvaffaq aylagin. Bugungi ihsonlarni ham chiroyli ihsonlar qatorida qabul aylagin. Allohumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyata fid dunya wal-akhirah. Rabbana ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhsina yawm al-qiyamah. Innaka la tukhliful mi'ad. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah dargohida husnul qabul va maqbul aylagan bo'lsin. Ey muborak bo'lsin, hammalaringizni tabriklaymiz yana bir bor. Muborak bo'lsin. Qishloqimiz yoshlarini o'qishga qabul qilinganligi bilan, yangi hayotni boshlayotganligi bilan,
juda katta muvaffaqiyatlari bilan pedagoglar nomidan eng keksa pedagoglardan bittasi bo'ladigan bo'lsam qizg'in tabriklayman. Bu sizlar uchun juda katta muvaffaqiyat. Bu juda ham bir shu elimiz uchun, qishloqimiz uchun, davlatimiz uchun kelajakda eng yaxshi kadrlarni tayyorlaydigan holatni boshlanishi katta ham. Men shu narsaga e'tibor berib ko'ryapmanki, yildan yilga qishlog'imizda shu maktabni bitirib, yangi oliy o'quv yurtlariga nafaqat Qarshida yoki Samarqandda yoki Buxoroda, Toshkentda, azim shaharda, boshqa joylarda ham muvaffaqiyat bilan o'qishga qabul qilinganlarini eshitib xursand bo'laman va bu o'qishga qabul qilinayotganlarni sonini yildan yilga oshib borayotganligini eshitib undan ham xursand bo'laman. Endi sizlar masadan beri sinfdoshim unda ham bor hammani mana shu bundan 62 yil oldin 65 yil oldin 66 yil oldin maktabni bitirib mana shu qishloqdan chiqib borib o'qishga kirib o'sha yerda o'qishni davom ettirgandik. U vaqtlar bilan hozirgini farqi juda katta. Qarasangiz hozirgi yoshlarni o'qishga intilishi ham zo'r. O'qishga borib o'qishni tugatib yaxshi muvaffaqiyatli kelib turli sohalarda ishlayotganligi undan ham quvonchli. Tabriklaymiz. Albatta bu xursandchilik ustozlarni yana bir karra o'sishiga yordam beradi. Mana shunday davraga chaqirib hurmat qilib chaqirgan ustozimiz Ne'mat Qurbon ustozimizga katta-katta rahmat. Barchangizni kelgusidagi o'qishlaringizga omad tilayman. O'qishlaringiz bardavom bo'lsin. Rahmat sizlarga. Yangi talabalardan davramiz markaziga chorlatganimizni Toshkent pediatriya instituti 1-kurs talabasi Abdunazarov Yusufjonga so'z navbatini beramiz. Chiroyli qarshilaringlar. Marhamat. Tabriklaymiz avvalambor. Talabalik vaqti bilan marhamat. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Davrada o'tirganlar, ustozlarimiz, hamma oshna og'aylarimiz o'zi bu yil hisobidan tayyorlanib berdi. Hamma bilan aka-ukada, opa-singillar bo'lib ketdik. Abror ustozimiz, ona tili ustoz, matematika Akrom domlaga kattakon rahmatlarimizni aytib qolamiz. Eng asosiysi bu yil oldin ustozlarimizda bo'lmagan sharoit bizlarda bo'ldi. Ya'ni qishloqda bo'lsa ham, qishloq sharoitida bo'lsa ham, ham moddiy taraflama ham sifat darajasida eng yuqori ta'limni bizga bera olishdi va shaharda ham qishlog'imizda ham maqtanish endi ustozni maqtasa arziydi. Bunaqa natija bo'lmadi. Ko'p-ko'p markazlarda ko'rib bilib turibmiz. Shunga kattakon rahmatlarimizni aytib qolamiz va bundan keyingi ishlarga ulkan zafarlar tilaymiz. Hech qachon bizga bilim berishdan charchashmasin. Rahmat hamma. Toshkent tibbiyot akademiyasi davolash ishi yo'nalishi talabalaridan Qilich va Surayxon. Avvalambor assalomu alaykum, shu yerda yig'ilgan hammaga. Men shu yerda o'qib, o'qishga kirdim. Avvalo bu kirishimda o'qituvchilarimizga juda katta hissasi bor. Shu domlalarga rahmat aytaman. Hammalaringiz, bundan keyingi ishlaringizga ham yutuqlar, zafarlar tilab qolaman. Bu boshlanishi bo'lsin, bundan keyingisi bundan-da yuqori, bundan-da zo'rroq bo'lsin. Hammaga rahmat. Mana shu Ne'matulla Qurbonov ustozimizni shogirdlari davramizda mehmon sifatida taklif etilgan. Demak, hozir Qozog'i tumani shifoxonasi stomatologi bo'lib faoliyat yuritayotgan insonimiz Abbosbek Qulberdiyev mehmon sifatida taklif etilgan. Marhamat Abbosjon, bugungi ustozi muvaffaqiyatlari bilan. Qo'shilib. Dargohda qaldirg'och bir shogirdlar sifatida sizdan keyingi yoshlarga chiroyli maslahatlar, tabriklar, niyatlar yo'llab qo'yasiz. Marhamat.
Assalomu alaykum, hurmatli davradoshlar, davra qatnashchilari. Hamma o'qishga kirgan studentlarni tabriklaymiz chin qalbimizdan. Kelajakda hayot yo'lida omadlar tilaymiz. Ustoz hissalari katta. Bu yerda nafaqat bilim o'rganamiz, balki kimga qanaqa muomala qilish, hayotiy tarbiyalarni ham ustozdan ko'p o'rganganmiz. Shoshqaloqliklarimiz bo'lganmiz. Har bir tanbihlari, o'g'itlari bilan hayotda o'z yo'limiz topdik. Bundan katta rahmatlar aytamiz ustozga. Doim sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Hammani kelajak yo'lida, hayot yo'lida omadlar tilaymiz. Rahmat. Katta rahmat. Salomat bo'ling deyman. Dorafshon o'quv markazini bir tarixi sifatida ma'lumot sifatida ma'lumotlarni aytib bo'lsak, ustozimizning faoliyatlari, mana shu sohaga hozirgacha bo'lgan yutuqqa erishilgan qadamma-qadam kelgan davrlarni bir yodga olib bo'lsak, yaxshi ish bo'lardi. Demak, 2001 yil Qarshi davlat universiteti tabiatshunoslik fakultetidan biologiya yo'nalishi bo'yicha bakalavr darajasini olib, 32-chi maktabda faoliyat boshlagan ustozimiz Ibodatulla Qurbonov. E'tibor beramizki, 2005-2009 yillarda Kosona tuman xalq ta'lim bo'limida boshqarmasida metodist lavozimida faoliyat yuritgan, universitetni bitirgandan so'ng 32-chi maktabda ishlash barobarida o'quvchilarni oliy ta'lim muassasalariga tayyorlab keladi. Parallel ravishda repetitorlik bilan ana keyin 2009-2011 yillarda Qarshi davlat universiteti magistraturada o'qib tamomlagan va albatta ustozimiz yakka tartibdagi tadbirkor sifatida faoliyatini 2012 yildan boshlagan ekanlar. Nurafshon o'quv markazi sifatida 2020 yilda faoliyat olib boryapti. 2020 yildan boshlab mana shu ko'rib turgan chiroylikina mo'jazgina dargohimiz va albatta ko'plab o'quvchi yoshlarimizni mana shu dargohdan qaldirg'och sifatida oliy ta'lim muassasalariga bo'lajak talabalar bo'lishda katta hissasi tekkan o'quv markazimiz. Demak, 2020 yildan faoliyat boshlagan, har yili 50 nafardan 100 nafargacha o'quvchilarni tayyorlab, nufuzli respublikamiz bo'yicha universitetlarga talabalik baxtiga musharraf bo'lishda katta hissalari bor. Albatta, o'quv markazi hozirda 10 nafardan ko'proq o'qituvchilar ishlab kelmoqda, yuqori natijalar ko'rsatishmoqda. Ayniqsa mana shu yaqin kunlar ichida kichik bir siyobga kelib ketganimizda mana shu ingliz tili o'qituvchisini shogirdlarida albatta mana shu sertifikatlarni olib, mana shu biz ham rost havas qilgandik. Ko'plab mutaxassis yetuk malakali ustozlarimiz bor albatta. Hozirgi kunda birinchi sonli kasb hunari maktabida ham Nurafshon o'quv markazi filialini tashkil qilish ustida olib borilyapti. Demak, bu hozir o'quvchilarimizni keng qamrov sifatida qamrab olish uchun ochiladigan ikkinchi filial sifatida o'quv markaz ish jarayonlari amalga oshirilmoqda. Ustozimizni o'zliklarini bugungi talabalarni chinqatdan rahmatlarini, ustozlarimizni ushbu ustozimiz bilan birgalikda hamkorlik qilgan o'quv markazi ustozlari nomidan rahmatlar aytish maqsadida ustozimizni o'zini agar imkoni bo'lsa Ibodatulla Qurbonov marhamat davramiz markaziga chorlaymiz. Bu sizni yutuqlaringiz albatta. Har bir qorako'z yosh yigitlarimiz ayniqsa mana shu maktab osonlisidan bitirgandan so'ng birdaniga o'zligini bilimlari sizlar tufayli mana shu o'quvchi yoshdan talaba bo'lish baxtiga muyassar bo'lgan insonlarimiz albatta hammaga nasib etavermaydi. Shunday ekan beqiyos mehnatlarga rahmatlar, dilsizxonlar. O'quv markazi faoliyati, kelajakdagi orzular, maqsadlar, rejalar haqida bo'lishib o'tirasiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Men uchun qadrli bo'lgan ustozlarim va do'stlarim, qarindoshlar va albatta shogirdlarim. Mana bugun niyat qilgan edik, mana shu yerda
kişkine gene bir yığılış çakılıp, şagırtlarımız gibi istalis oğullarını topşırıp, şu ustozlarımdan şagırtlarımda bir dua alıp izmaksana. Neman şu ustozlarda duasını opkan bulmadım. Elbette bir de adam yüzük varım, otam İsmet Kurbanov. Amakim, ham ustozim, Şunyas Kurbanov. Abdullah Kurbanov, ben şu kişilerde talimini alıp kem bulmadık. Şu duasını alıp kem bulmadık. Ben şu insanlarda duasını alıp ben şu şagırtlarımda yitkirsek ne olayım ben bunlara binden de ziyade bulup ben şu kişilerimizde bir kuzge koordinatik insanları bulup gelecekte bir deneyem Uzbekistan Rojansı'ya uzun istesini koçadık insanlar bulup yitkirdik. Elbette şu anaman bundan kursam var. Ustozlarım bana siz ilkken kocat miva bir yaptı. Bu elbette sizler sizde ilkken sizde kıyam ihnatlar sizde devam ediyor öyleyim ama sizlerle münasip şahit bu işte hareket kıldım. Sizler yordamlarınızda ama sizler de odalarınızda hiç kendi günü merkez taşkil kılıp bana şu merkezde istalik sorgularını okuçularımızda topçuruşka ruhsat iter sizler. Ruziyeva Dilnura, Samarkand Davlat, Medisina Institutu, davolashchi. Tabriklayman, birinchi kurs talabasi bo'ldi. Xo'p, endi bir boshni bilan aytib ketaveramiz. Bu yerda G'ulom va mana bu yerdan boshlasak bo'lar ekan. G'ulom va qizimizga ikkinchi kurs o'tyapti. Haqiqiy shogirdimiz biologiya Toshkent mana shu universiteti milliy instituti talabasi Jurayeva Qarshi davlat universiteti o'sha hozir davolash ishida davolash talabasi. Keyingi o'quvchimiz G'oziyeva bu mana shu hozir hatto birdaniga darslarni ham boshlab yubordi. Ingliz tili bo'yicha sertifikat olgan. Kelajak portlov o'quvchilarimizdan Muhammadiyeva o'quvchimiz mana meditsina institutiga kiryapti. Keyin Shohsana o'quvchimiz Jumayeva Xurshida qizimiz Toshkent tibbiyot akademiyasi ikkalasi ham Surxondaryoda Termiz filialida davolash ishiga o'qishdi. Surayyo o'quvchimiz eng yuqori ball bilan Toshkent tibbiyot akademiyasiga o'qishga kirdi, davolashga. Yulduz qizimiz stomatologiya institutiga stomatologiyaga. Keyin Elinor Samarqand davlat universiteti pediatriya ishiga o'qishga kiryapti. Endi talabasi bo'ldi. Xo'sh, Qoyatullo Toshkent farmatsevtika instituti talabasi bo'ldi. Anvar, milliy institutda biologiyani haqiqiy shogirdlardan bo'lgan pedagog bo'ladi. Begizot o'quvchimiz farmatsevtikaga kirdi. Toshkent farmatsiya institutiga. Vafodir Toshkent tibbiyot akademiyasiga talaba praktika yasab bo'ldi. Vafodir Samarqand veterinariya institutiga. Zafar Jiyanimiz Toshkent Elmo Farg'ona filialiga Toshkent tibbiyot akademiyasiga davolashga kirgan. Abdulla o'quvchimiz bu ham Toshkent Nizomiy institutini biologiya fakultetida talabalik baxtidan bilan hammalaringizni tabriklaymiz. Endi matematikaga sog' bo'linglar. Bir
Assalomu alaykum, hurmatli mana bu o'quv markazida tayyorlanib talaba bo'lgan yoshlar. Sizlarni chin qalbimdan tabriklayman. O'zimni minnatdorchiligimni bildiraman mana bu o'quv markaz faollariga hamda xizmat tomonidagi. Rahmat aytamiz mana bu o'quv markazini tashkil qilib, bizlarni o'qishga kirishimizga juda katta hissa qo'shayotgani uchun. Bor bizda shu talabalik baxtiga muyassar bo'lgan bo'lishimizga sababchi bo'lgan ustozlarimizga kattakon rahmat aytaman. Chunki soat va haroratdan qat'iy nazar bizga ustozlarimiz yetarli bilim hamda ko'nikmalarni bera olgandi. Hamma ustozlarimiz ning mehnati juda ham katta bo'ldi biz uchun va biz talaba bo'ldik. Hurmatli donlar, mana 2022-2023 o'quv yilimizda tugallab, 2023-2024 o'quv yilini boshlash ostonasidamiz. Nasib bo'lsa mana o'tgan yilga natijalarimiz yomon bo'lmadi. Endi bu yil masalan tibbiyot yo'nalishiga 50 dan ortiq o'quvchilarimiz kirgan bo'lsa, unga endi mana Muzaffarjonni ingliz tili Sherzod domlarini, Navruz domlarini rus tili bo'yicha natijalari ham qo'shildi. Ularni ham qo'shadigan bo'lsak, demak, bu natijamiz yana ham ko'proq bo'lishi mumkin. Ularni sonini hozircha to'liq sanashga ulgurmadik. Mana tadbirlarimiz chiroyli o'tdi. Mana endi Obronda joylashgan birinchi sonli kasb-hunar maktabida ham xudo xohlasa faoliyatimizda filialini boshlaymiz. Ya'ni Nurafshon o'quv markazi faoliyatini filial sifatida boshlaymiz. Nasib bo'lsa endi hammamiz mana shu ishlarimizga rivoj, baraka bersin Alloh. Nasib bo'lsa mana shu yilda xizmatida yana ham mana shu yilimizda ishonchini oqlaymiz degan umiddaman va bu joyda aziz ustozlar, hamkasblar sizlarga suyanaman. Endi yangi o'quv yilida ya'ni 2023-2024 o'quv yilida bizda imkoniyatlarimiz faqat ximiya biologiya emas, endi fizika, mana do'lanov domda, matematika, Akram Qurbonov, Barno domlarimiz qo'shilyapti yana. Tarixda mana Abror domlarimiz qo'shilyapti. Xullas, geografiya fanlari agar talab bo'lsa, turk tilini ham tashkil qilmoqchimiz. Faqat unga bolalar nima bersa, xohish bildirsa, biz turk tilini ham tashkil qilmoqchimiz. Rus tili, ingliz tili va chet tillarida yana turk tilini ham qo'shmoqchimiz. Biz mana shu yangi o'quv yilidagi yangi rejalarimiz mana shulardan bo'ladi. Mana avvalo og'ir o'tgan bir uzoq mavsum deymiz. Mana shu mavsumda erishilgan natijalar 50'den artık türlü xil yönelişler asosan bizde endi Nurafshon o'quv markazi dastur tashkil etilganda aynan meditsina, kimyo, biologiya fanlariga ixtisoslashgan ve hozir yildan yilga abituriyentlar o'sha o'quvchilarning qiziqishlariga qarab ularga moslashib, demak, sharoitlar yaratish ve o'rinlarni, joylarni, xonalar imkoniyatini kengaytirish hisobiga qo'shimcha fanlar tashkil etilib borilyapti. Mana ota-onalarni hamkorlikka chaqiramiz. O'quvchilar bilan birgalikda ishlab, o'sha hamkorlikda doimiy aloqada bo'lib, nazoratni to'g'ri holatda yo'lga qo'yib, o'ylaymizki, kutilgan natijaga erisha olamiz va taklif qilib qolamiz bemalol istalgan paytda mana shu markaz bilan hamkorlikda aloqada bo'lishlarini va kelib vaziyatni, imkoniyatlarini o'rganib, chamalab natijalari bilan doimiy tanishib borishlarini tavsiya qilib qolamiz. Qo'rqitib.
Bizi sapsın kımazı bu meydan yani, bizi ulduktuğunuzda. Diyen abiler korunduğunuzda. Şu şuankarlardan ilanıyız gelmeyene. Abbas gelmek yürekçe yani gelirler. Klinikler memleketini kadınlarını tanımıyorum. Başka kara geçti var, bu sıkı böyle yakın. Sen çarşıyorum, işler böyle yaptı mı? Domlamiz Qurbon Nemat domlada, keyin Saidov Shiroz domlalarga rahmat aytaman. O'quv markazimiz bundan keyin yanada kattaradi degan niyatdaman. Filiallari ochilyapti. Allohga biz xabar bo'ldik. Avvalambor shu domlalarga, Shiroz domlaga, Nemat domlaga rahmat aytaman. Bu darajaga yetishimizga shular 100% sababchi desam mubolag'a bo'lmaydi. Nurafshon o'quv markaziga omad tilayman. Bundan da katta yutuqlarga erishaversin. Omad hammaga. Boshladik. Nurafshon o'quv markazi.